Assalomu alaykum aziz do'stlarimiz, podpischiklarimiz, hammaga yana bir bor ro'za Ramazon oylari muborak bo'lsin deymiz. Men hozir bir ashula haqida gapirib o'tmoqchi edim. Hammamiz bilamizki, bir qo'shiq bor, necha yillardirki, qarg'alar uchsa qaraylik marg'ilonning bo'yiga, hidi kelsa mas bo'laylik handalakning hidiga degan bir qo'shiq bor. Bu qo'shiqni endi hamma biladi, lekin tarixini manimcha birov biladi, birov bilmaydi. Chunki men o'zim ham yaqin yillar ichida bildim. Bir kun bir shu vodiyga to'yga borib qoldik, bundan bir 3-4 yil oldin to'yga borib qolib, yo'lni yo'qotib qo'yib, yo'lda bir odamni oldik yo'lda. Odamni olib, ariga bir yo'l ko'rsatuvchi masta qilib oldik, mush tarafga qarab ketayotgandilar. Ular endi vaqtida musiqa o'qituvchisi bo'lgan ekanlar, endi yoshi katta, hozir pensiyada ekanlar. Keyin xullas keyin men yo'lda xirgoya qildim, qarg'alar uchsa qaraylik marg'ilonning bo'yiga, bugun xudo xohlasa nasib bo'lsa marg'ilonda to'ylarida shu qo'shiqlarni aytarkanmiz deb gapirdim. Gapirsam keyin odamgina aytdilar, amaki aytdilar, qizi man shu qo'shiqni umuman aytmang, tarixini bilasizmi dedilar. Man aytdim yo'q, bilmayman, hech eshitib ko'rmagan ekanman tarixini desam, keyin so'zi bir biriga mos kelmaydi, lekin endi shu bir elni tilidan qolgan narsa bo'lsa kerakdirda desam, keyin ular aytib qoldilar, yo'q, buni juda bir katta tarixi bor. 1816 yilda o'sha Chor Rossiyasi davrida qatag'on davrlar bo'lgan. O'shanda oq podsho qator qator insonlarni, juda ko'p, judayam ko'p insonlarni qirg'in barot qilgan. Nima deydi, juda bir katta, endi o'zlaring tushunasizlar, u davrlarni biz ko'rmaganmiz, ko'rmaylik ham, iloyim, bilmaylik ham, lekin bilganimiz yaxshi. Keyin xullas o'shanda haligi qarshi chiqqan er yigitlarni olib osib ketarkan sim yog'ochlarga osib ketarkandek, o'ligini olib ko'mish ham qat'iyan taqiqlangan ekan. Keyin haligi shunchalik darajada ko'p bo'lgan ekanki, osmondan qarg'alar uchib o'tsa, ha, bular o'sha o'liklarni yegani ketyapti deb, o'sha qarg'alar uchsa qaraylik marg'ilonning yo'liga. Haligi o'liklar bitta bo'lmagan, balkim 100dan ziyod bo'lgandir, balkim 1000dan ziyod bo'lgandir. Shunchalar sasirkanki, haligi bu yerda turgan odamlar o'shalarni birini akasidir, birini qarindoshdir, ham yurtida endi xullas o'shalarni o'ligini hidiyan dimog'iga xandalakday bo'lib, hidi kelsa mas bo'laylik xandalakning bo'yiga degandek, sen unda zor, men bunda zor, xandalakjon degan joylari bor. O'shaning uchun men bu ashulani umuman o'sha kuni to'yga borib, men bu ashulani umuman aytolmadim, vijdonim qiynaldi. Men aytdim yo'q, bu ashulani aytib fayz olgandan ko'ra aytmay qo'ya qolay deb, o'sha to'yda o'sha ashulani aytmaganman. Hozirgi odamlarimizdan ham, do'stlarimizdan ham iltimos qilib so'ragan bo'lardimki, mana shu ashulani butunlay repertuarimizdan o'chirsagan bo'ladi. Qaysi ma'noda? To'ylarda aytmaylik, chunki vaqtida xalqimizni ohu dardini ochiqchasiga ham aytolmagan, ular o'sha so'zlar bilan haligi o'rashgan ular. O'zlari tushungani, bu yerda tashqaridan tushunmaganday qilib. O'shaning uchun ularni bir paytlar oh dardi, o'zini bir qiyinchiliklari, o'zlarini bir azalarini kerak bo'lsa, marsiyalarini bekitgan bu she'rlarga. O'shaning uchun endi biz hozir nima qilamizki, bu juda ham tempi tez, qarg'alar uchsa qaraylik marg'ilonning bo'yiga, marg'ilonning bo'yiga deymiz 68. Shunaqangi tempi tez. Oyog'i kerak bo'lsa yerga tegmaydi, o'sha oyog'i changiydi. Bir paytlar xalqimiz yig'lagan ashulaga bugun biz o'yin kulgi qilib yuribmiz. O'shaning uchun mana shu ashulani tarixini bilaylik, istoriyasini bilaylik. Hali balki endi nima deydi, davrani qizdiraman deb xalqimiz oxin orasiga biz o'ynab yurmaylik, chunki ular bizni mana shu kunlardagi tinchligimizni orzu qilib jang qilishgan, urush qilishgan, qarshi chiqishgan. Endi har qanday inson ham o'zini yurtini himoya qiladi, hatto nima deydi, jonini beradi. Xuddi o'shanday mana shu ashulani repertuarimizdan o'chirib qo'ysak, muxlislarimiz ham so'rashmasa mana shu ashulani to'ylarda, judayam bir nur ustiga alo nur bo'lardi, ularni
arvohiga, ularni xotirasiga behurmatlik bo'lmagan bo'lardi degan ma'noda bu videoni qilyapman. Salomat bo'linglar. Xudo xolasa meni to'g'ri tushundinglar degan umiddaman. Rahmat.